İtalya A seriyasiga qaratiladi. İspanya o'z yo'liga Real, Atletico. Siz Kaliri Genoa o'yini o'zbekistonlik futbol muxlislari uchun. Goran Pandev 61-chi, Eldor Shomurodov. Agar Kalerining g'alabasi bugun qayd etilsa, Genoa'ning o'rniga va hatto undan teparoqqa ham ko'tarilgan Nandes. Nandes xatoga yo'l qo'ydi Shomurodovdan. Shomurodov to'p bilan out Genoa foydasiga. Hujum. Uzatma. Shomurodovning zarbasi to'xtatmasdan zarba berishga harakat qildi. Ofsayd yo'q. Eldor birga bir vaziyatga chiqib bor darvozabon bilan. Shomurodov gol! Bor darvozabon bilan. Shomurodov gol! 15-ci dakikada Eldor Shomurodov Genoa'nın golünü vuryapti. Hisobni ochdi. Varga qarashmasin xo'pmi? Eshitdingiz a? Kimdir aytdi Uzbekistan dedi. Ofsayd bo'lmasin ish qilib. Eldor masalani chiroyli hal qildi. Ikki oyoqda ham birday o'ynay oladigan. Eldor qochdi. Chap qanotdan bu safar. Uzatma. Yaxshi uzatma amalga oshirdi. Emas. Bu diye. Shomurodov. Panje. Yo'l olsin. Kuchli beshlik chempionatlariga. Endi bizda Pandev, Shomurodov, chiroyli harakat Pandev. Oh, o'zi tezlanish oldi to'pni. Shomurodov, Pandev. To'p maydon tashqarisiga chiqib ketdi. Shomurodov top uchun kurashdi. Hisobda oldinda borishini ta'minlayapti. Kaleriga qarshi safar o'yinida mana keltirilgan. Boshlandi o'yin hamda Alfredo Cherri, bosh murabbiy Leonardo Semplici. Murodovga. Olda yo'liga to'g'rilab oldi. Pandev, Shomurodov yana bir imkoniyat. Yaman topni sheriga uzatib o'zi qayta qabul qilib oldi. Raqibdan o'tishga harakat qildi. O'tdi ham. Yana bir himoyachini. Shomurodov. Balon uzatma Shomurodovga. Shoh. Maydonni tark etdi. Uning o'rniga 21-raqamda o'yinni davom ettiradigan futbolchi Ivan Radovanovich.